Hello do'stlar, sizlar bilan men Alfa Gamer 2002 va bugun men Frank Ribery'ni yaxshi yoki zo'rligini ko'raman. Va boshladik. Hozir men birinchi botga qarshi o'ynayman. Birinchi bo'lib botga qarshi o'ynayman. Keyin odamga qarshi sinab ko'raman. O'tgan safar Istivo juda ham zo'r ish qildi, shuning uchun Ribery'dan kutib qolaman. Hop, 201 tezlik, 101 tezlik, 185. Zarba, 159, pas berish, 197 dribbling, 59 himoya, 126 kuchi. Hop, playmaker, rulet. Shtraf 122, brush 164, finish qilish 212, uzoqdan zarba 176, zarba kuchi 164, pozitsiyaga kirish 191, 201. Hop. Birinchi o'rinda botga qarshi. Hozir meni kutib turinglar, hozir. Mana men hozir Ribery bilan ishtirokini bilaman. Ana urdim. Hozir Xeyrospan, qahramonlar takki. So'rasam, endi 3 minut emas, 3 tangasi beradi. Mana oxirgisi, bunda esa ben Frank Ribery'ni hisob ko'raman. Va mana o'yin boshlandi. And easily intercepted. Nima pas berdi? Scott McTominay. Dribbling. Hoppa. Chances on. Ribery'nin tezligini. Dribbling qilib Can ketdik. he finish? Voh. Couldn't quite hang on. Voh. Zo'r seyf qildi. Darvozabon. It looks promising. Oh, he's found the net. And that increases the advantage to 2. Ikkinchi zarbada gol bo'ldi. Ikkinchi zarbada. Uchinchi zarbada. Uchinchi zarba. Va ikkinchi zarba. Uchinchi zarbani gol urdi. Fa. Darvozabon Tim Howard, Amerika, ya'ni Birlashgan Amerika Qo'shma Shtatlari afsonasi va Ribery kapteni. Oppa. Ana, o'tib ketdi. Mana 201 tezlik. Sen meni zarbalarimni qaytara olmading. Baribir qaytardi. Yesiz. Hech narsa ko'rinmayapti. Qorong'u nimagadir. Oppa, Benzema ekan-ku bu. Afsal. Hozir yorug'i eng baland ekan. Qotib qoldi o'yin. Bo'ldi. Declan Rice. Ribery. On a really good run. Oppa. To put the final stamp on it. That will do it. Ana gol. Well, I won't get tired of Mana watching this. bunday qiladi va chap oyoqda gol uradi. That's a great goal. Is this going to be a thrashing? 3-0 now. Toure. Ana. Hat-trick qilaman shuni bilan. Time, say the officials. Uraman balki. Ribery. Hop. Oh, in with a chance. Ana hat-trick. Mana hat-trick. Ay, bu so'qizlar. O'yin ham tugadi. Endi odamga qarshi o'ynamayman. Endi odamga qarshi o'ynayman, kutib turinglar.
Mana bu UFC chempiondagi ikkinchi o'yinim va ko'raman hozir nima bo'lishini. Frank Ribery'ni tekshirib ko'raman. Dribling, pas berish, xullas har xil narsalar. Kapitan Buffon va ana Buffonga yaxshi o'ynashni ko'ramiz hozir. Hop, meniki 120, 119, 121, uniki 119, 120, 119. O'zi meniki hammasi 120, 120, 121. Lekin yarim himoya 119 ning sababi men to'g'ri uchish holding Hello, it's yo'q great to qo'ygan. be with you, and no problems at all on the weather front as we get ready for this match. Hop, bu meni kamandan The commentary gantry and sitting alongside me to provide expert analysis is va bu 12. and with U kickoff just moments away. zo'r ekan kamandas. Should be in for a Menga magnificent yoqdi. occasion. It's Portugal and they take on Fenerbahce. Well, we've got everything needed for a good game here. Hop, meni qotishi mumkin. Chunki ana har doim qotgan. Qotish oddiy hol. Ana. Noto'g'ri pas qotishini deb. Oppa. Voy. Lamine ham olib qo'ydi. Oppa. Himoyasi zo'r ekan. Portugal regaining possession. Qotib qoldi. Qotib qoldi. Hey. Ribery, Ribery. O'yin qotyapti agar sezayotgan bo'lsanglar. Messi. Lekin men uyman. Qotyapti o'yin. Mana haqiqiy struggle. Yana qiynalish. Agar shunday bo'lsalar, men qalban birgaman. On to Messi. Boshqalar. Easy Voy, cross spammer bu. Qotdi o'ynasa bizlarni. Qotma. Declan Rice. 201 tezligida. Stop him. Oppa. Ana dribling. Xullas driblingni ko'rdingizlar. Juda ham zo'r gol bo'ldi. Zambrotdan shunday o'tib ketdim. See what happens next. 197 driblingmi shunday edi. 197 dribling ham yaxshi. Bo'ldi. O'yin o'tkazsam yutsam yutmadi, menga farqi yo'q. Qotib qoldi o'yin. And dribbling with it, but out of Ulardan ketibdi baribir. Men o'yinni ko'pga qaytaryapman. Paolo Maldini. Voy, Wilting under the pressure. yaxshi. Now they try to go forward. Yaxshi. Ribery. Oppa. 201 tezlik. Ribery. U yoqqa o't, tezroq o't. Orqaga qayt. Oppa. Voy, zo'r himoya qildi. Official confirming that we'll have one additional Qotma. Raul ekan. Zo'r o'yin bo'ldi birinchi joy. Hozir boshqa joy topaman. Akamiz asabi buzilgan. and time for the change now. Halan tushdi. Endi faqat pas beradi tipini. Ko'pda o'yinga tushmasa bo'ldi. Oy, shaza qilmaydi. So the two teams have Gigi, switched zo'r o'yin around bo'ldi. and the second half is underway. Endi yaxshi ko'rinyapti. Rosa xiraydi. Lan. An effective challenge. Voy, istam. Wit. Vinicius Junior. Voy, McTominay. Now let's see what they can do McTominay. here. Yaxshi. To move across and Chill. the danger. Zo'r. But hope in the form of a corner. Yaxshi Maldini. Ay. Yaxshi. Chex. Chexmisan, Chexda bu baribir. Voh, Chex. Hozir kimgadir sara beradi. Xanga sara berishga sal qoldi. Ajoyib bo'pti. Uni unchisi berib qo'ydim. Ay, Well, not great from the keeper. And offside. avsiy degan. Madam kelib qoldi. Hop, qotishini. Juda ham qo'yapti-yu. Kunidan qo'yadi akamiz qotishidan. Yopish hamma kuchi bilan. Kuchlaring bilan yopishlar. Oppa. Yaxshi Carvalho. What the interception.
Qotyapti o'yin. Well, we have 20 minutes left in this game. Hoppa. Chance here. Wow. Squandered the chance. And he was clean through as well. Well, maybe scope for Portugal to add to their lead with this set piece. Vay. Yaxshi emas. Qotyapti o'yin. Roberto Carlos. Ikkinchi kamerami? Ha, bo'ldi. Toni Riberi himoya qildi. Kim bu? Kim qotishini? getting it forward. And he's made headway. Kapten baribir bera olmaydi, ulgurmaydi. It has to be, surely. Penalti. Kapten dedi-yu. And at this late stage too, Mayli. an opportunity for them to level matters. So must, Yes! and the ball is loose. Ha! Cheh, dabu cheh. Ajab bo'pti. Shh 5 dedi-yu. minutes to go. Bechara. Gol ham urolmayapti. Qotayotgan telefonda gol uraman ya. Hoppa. Qotdi o'yin. Yugur. Zamburotaga sariq menga shtraf berdi. Unga shtraf berildi. To goal from his free kick. And that is going to mean a Mana caution. The referee is absolutely right. He knew what he was doing there. ne. Voh, uniki ham shif qilar ekan-ku. Ular zo'r o'yin bo'ldi. That will do it. It is a win for Peter Chexdan afsonaviy o'yin va Riberidan bitta gol. Riberining o'ynashi menga yoqdi. O'yin qotmaganda agar yaxshi o'yin bo'lardi, lekin uzr va xayr. Hop, Riberi men 9 bal beraman, chunki zo'r dribling qilyapti. O'yin qotayotgan bo'lsa ham juda ham zo'r bo'lyapti. Keyin Peter Chexdan afsonaviy o'yin, 4 ta zarba, 4 ta save. Liga aytib qo'yamiz. Xayr.